Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan yana Xorazm bozor kanali. Bugungi sanamiz tunda nechasini o'tdik? Oltisini. 6sini o'tdik. Xudo xolasa hammani kirib kelaturgan Qurbon hayit bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Hazorasbdamiz. Xudo xolasa o'zlarimiz elatda yana. Ro'shanbek ham yangi partiya mollari keldi. Bugun обед da videosini qo'ydik. Yangi partiya mollar yo'lga chiqdi, kelatir. 6lar 7lar arasında keladi deb. Уже 6sini o'tib ketdi mollar. Gel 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 canavar. Girib Sharali. Sharalining o'zi. Ok. Greyfurt, чистый Greyfurtlar kerak. Полторашка da. Onda швед. О. Xudo xolasa. Bu российский sement alaganman. Shoxi gudilimi. Shoxi gudilimi. Rossiyada shoxini guydirmaydilar. Shuning uchun shoxli bo'lib keladi sementlar. İçine yana bir odam girsin mi? To'rtdan kelsa zo'r bo'ladi-da. Bu firmaning lokatsiyasini kommentariyada qoldiramiz. Shu lokatsiya bo'yicha kelsangizlar, to'g'ri firmadan olib keladi. Kelib mollarni savdosini qilaverasizlar endi. Gel gel gel. Yuvaş akıp canavarlar. Özel şart emas ekan Usama. Bo'ldimi? Canavarlar. Hozir necha bosh kelding shunda? 15 bosh. 15 bosh. Qora ham ismaydi bular hozir? Ha. Chu, chu. Shu yurishunda ko'rsatib beramiz sizlarga. Hozir 15 tanasi kelgan. Bular izi bor ekan yana Ro'shanbek aka? Izi bor bular yana. Izi bor yana. Yana izi bor. Hozir 15 tanasi keldi. Paltarashga bularning nasi. Kichkinasi shu mana yana. Lekin bam paltarashga-da. Paltarashganing hali hammasi joyi. Yana katta varianti buzun. Bu dum zo'r ekan. Dish buzganmi ekan bu? Bilmayman. Karolları kapışıp yattı bu canavarlar. Arkaları yaxşı ekan bu canavarlar. Şivetler. Suv izlab yotdi bular, suv. Ertang azonda berarsiz bular, bu 9 oladi, suv. Azonda beriladi. Azonda bir suv. Aha. Tak. Şu mikrofon takalım. Pulları aniq axı bular endi shunda. Chiqdi. Shu mikrofonni shu yerda qistirib beramiz. 10 mashinani. Shunda hozir 15 tanasi keldi, qani yana keladi. Xudo xohlasa, ertang bir hayit savolqan, hayit sovg'andan keyin bozorgilari, 6-gilari oldiramiz. Savdosini qachon boshlaymiz, xudo xohlasa? Savdosini azondan, xudo xohlasa, hayit sovg'andan 9lardan ziyorat etib keladilar, to'g'ri kelaveradilar. Ziyoratdan chiqib kelinaveradi, xudo xohlasa. Hammamiz ota-bobomiz bor narsa bor, ziyorat etib, xudo xohlasa. Keyin savdoni ochib beraverasiz. Xudo xohlasa, yonasiz. Qani endi necha so'mdan necha so'mgacha qo'yasiz bularni? Eng kichkinasi necha so'm, eng kattasi necha so'm? Eng kichkinasi 30 milliondan 35 milliongacha qo'yamizdan. 30 milliondan 35 million so'mgacha. Ha, hali 30 million deganim kichkina emas. Bu aytilgan bilan kelishib berasiz, ha, kelishib beramiz, xudo xohlasa. Dastavkasini nechatasiz buni? Dastavkasini xudo xohlasa kelishgan holda qilamiz. Kelishgan holda. Ha. Kelishsangiz birisini ham qilib beraverasiz. Kelishsak birisini ham qilib beraveramiz, ha. Dastavka mashinalardan muammo yo'q, bor bu yerda mashinalar. To'g'ri, mashinadan ne yo'q. Muammo Shu yo'q. kelishuvga qarab, xudo xohlasa, kelishsangizlar. Ha, kelishsak dastavkasini ichida aytib beraveramiz. O'zini narsasiga qarab. İçində bir 2 tanası, 3 tanası shoxlar ekanmi, qani hammasi shoxsiz ekanmi? Asosiy green port ko'pda. İş ham semental emasmi ish, semental ish. Bu sementalga chatishgan bu shved. Lekin bu ham zo'r va zo'r oldi, xudo xohlasa. Biroz qonni qopishib keldi bular endi oqshomlari hech o'jamadi 1,5 sutkadan beri. Tonnani ko'tariladi bemalol, xudo xohlasa. Xudo buyursa tonnalik mollar. Shved ham ko'tarib biladi, xudo xohlasa. Sababi bozorga, Urganch bozori bilasizlar, tonnalik shunday gibrid mollar ko'p tushadi. O'zingiz ham ko'rib turibsizlar. 30 milliondan 35 million so'mgacha baho aytildi. Eng kattasi 35. Ondan ham kelishib xayri bor. Turgan vaqtida ichidan bir ko'rishdingizlar. Bir assalomu aka. Ildilarmi уже? Yo, ilmin duringlar, ilmin. Ondan boyna bir. Ular bilan, sho'rlar bilan gaplashib. Semental emasmi aynan? Rossiyskiy sementaldanmi? Rossiyskiy. Shoxi guydirilib. Hammasi Rossiyadan kelgan bular. Ha, dokumentlari bor bularning hammasini. Ha, hammasi pasportli deydi. Xullas, men shunday mollar keldi o'rtoqlar. Hazorasbda. Hammasi original o'zi bo'laymi? Griforti zo'ri. Xullas, ekranda Ro'shanbek ham telefon nomerlari, lokatsiya kommentariyada birinchida chiqib turadi. Telefonlashasizlar. Nega firmadamisiz deb kelaverasizlar, xudo xohlasa. Ertangi bir ziyoratdan chiqib 9dan kelaverasizlar. 9da, 9da. 9da kelaman men. 9da kelaman dedilar. Bugun ham ko'p odam telefonda dedilar, geldimi deb. Endi yo'l ishi baribir. Yo'lda ozgina dam oladilar, gaz soladi, boshqa bo'ladi baribir. Aytilgan vaqtda kelmaydi. Xullas, hurmatli obunachilarimiz, esa shuni bilan videoni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hammani chorvasina baraka bersin.